Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Biz Rossiya Center bazanın kanalındamız. Görüb dolayı 8 etajlı binamızın 8. qavatında 2 xona uyimiz sotmoq bo'ldi. Shpaklyovkadan chiqib turibdi, liftine ega, полный 8 etajdan chiqadi. Ellardan ham e'tibor beringlar, bu yerlarimiz стяжка bo'lib turibdi. Bu yerda bolalar uchun o'ynaydigan, bu yerda yana o'tiradigan yerlarimiz ham tayyor. Toza дом, yurtdoshlar. Hamma like, подписаться ham поддержка qilib, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Yurtdoshlar, 8 etaj ham yetib keldik yine. Liftimiz ishlab turibdi. Podyezdimizga e'tibor beramiz. Toza дом. Har etajimizda yine 4 xonadon tushgan, liftine ega. Bismillahirrohmanirrohim deb birgalikda ko'rib chiqamiz. Kirganimizda yine shunday keng koridor, ko'cha eshigimiz ham sifatli eshiklardan qo'yilgan. Ikki xonali uyimiz sotib qo'yildi. Shpaklyovkadan chiqib turibdi. Mansard deb aytiladi yine, lekin yine e'tibor beringlar, шифер undan keyin bilinma 2 metr deymi pastda bu yine. Полный bu yerda yine olib ketib taxlab boraverasizlar. Teyinda yine пеноблок lar ham urilgan, bu yoqda bir xonasi yine. Пеноблок lar ham yine уже утеплить Issi sovuqda ishlatadi. Стяжка bo'lgan, tap-tekis. Отопление uchun yine bu yerda штробить etilib turibdi. Oq oyna aynalar qo'yilgan. Raycenter buyum bozorining yanında yine. Lokatsiya zo'r. Kvadrat ham 84 kvadrat yine. Ulug'likdan e'tibor bering, в общем, keng bu yerni xohlasangizda bu yerga bunday o'rtadan bir bo'lib, ikki xona tushiraman desangizlar ham bo'ladi. Bu yerdan bir koridor tushirasizlar, bu o'rtadan bo'lasizlar. Yana bir xona tushadi, bu yerda yana bir xona bo'ladi. Xonasi dumulla ekan. 3 xona istesangizlar ham bo'ladi, bemalol. Bu yerlarimiz ham keng koridorlari. Vanna tualetlarimiz ham отдельный bo'ladi. Bu yerlarimiz yana uzr so'raymiz, qorong'i bo'lsa. Montajlarimiz bo'lgan. Shpaklyovkadan chiqib turibdi. Oyoq ham стяжка bo'lgan. Bu yerda yana tualet uchun suvlarimiz yetib turibdi. Kanalizatsiya точка larimiz bor, montajlar bo'lgan. Yon tarafimizda кухня, gaz точка larimiz yana kelib turibdi, trubalari. Bu yerda дымоход larimiz bor. O'zingiz planlashtirasiz. Xohlasangiz кухня ni aynan ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Bemalol o'zingiz ko'rasiz. Qaysi yer удобный bo'lsa. Yon tarafimiz yana endi bu yer aylanma bo'lgani uchun shunday bo'lib tushgan bu yerimiz. Xonasi bu yerga bir ukolog qo'yib, xohlasangiz o'tiradigan yer yaratsangiz ham bo'ladi. O'zingiz planlashtirasizlar. Yurtdoshlar, narxina keladigan bo'lsa 3 million 800 ming so'mdan 8 etaj дом imizni 8 etajida yana liftli ko'rdingizlar. 84 kvadrat bo'ladi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizdagi berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.